Dekanim kelgan, MBlarimga поддержка qiling. Dekaning kelgan farqi farosat yo'qmi, o'ylaydi bola. Bachalarimni otasi Yetim qolaydimi? Ey! Dekan keldi. Vahima-ku. Salom alaykum, domlajon. He, ber ustaxonami, molxonami? Asl gap, domlajon. Ber ustaxona endi. Bir ikkita mo'lchal ishlaydi sira. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu havo ham isib ketdi, bitta kolachaga yugurib kelasanmi? Xo'p, bo'ladi. Ya. Xo'p, biladi, shunday degan bo'lish kerak ekanda, u uston bir otmay turadi. Ha, shunday. Endi domlajon so'ragan ayb yo'q, ichasizmi? Yo'q, e. Chekasizmi? Yo'q, e, kalla bormi? A, ichmasangiz, chekmasangiz, a bu shogirdchaga nimadan dars beradi? Unga fahm farosatdan dars beramiz. A, uni bilsa yaxshi, uni bilsa yaxshi. Nima bo'libdi? Buni karburator teshilibdi. Moshinchani zab zo'ridan olibsiz lekin, ey, mana qarang, oyligingiz qancha yuz, domlajon? 5 million so'm. 5 million? Ha. E, a 5 million bo'lsa, a, bu moshinchani narxi bir 400 million, bu pulni qayerdan olasiz deyman. Qiziqmi sizga? Ha? Sog' bo'lasiz. Qiziqmayman, bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, o'z karburatorni ko'raman. Domlajon, Ha. a bu o'tgan oy bu shogirdcha 4 million 700 ming pul oldi. Aha. A nima qilding desam, repera chiqardim, embelarim ko'paydi deydi. Endi hangomada, domlajon, ha, zab kelib qolibsiz. Endi men bular ishlash uchun borki, eshakda ishlading, masalan, nima deysizlar? Bizami? O'qi deymiz, diplom ol deymiz. Keyin bir katta joyga borib eshakda ishlaysan deymiz. Ha, to'g'ri aytgansizlar. A buni свеча si ham ketdi-ku. Moshinchangiz taq bo'ldi, sizga pitsa Ha, aytdik. Rahmat, rahmat. Pitsa qayerdan? Ebi, Bellissimo pizzadan. Yangilikni eshitmadingizmi? Yo'q. Mana Bellissimo pizza ilovasini yuklab olasiz. Aha. Yangi foydalanuvchilarga 70 ming so'mga pitsa aytsangiz, mana 30 ming so'm chegirmasi bor. Zo'r ekan. 35 minut ichida yetkazib beradi pizzasini. Ha, rahmat, rahmat shogirdjon, rahmat. A bizga olib bermaydi muttaham. Bu moshinchani zo'r qilib berdi usta. Endi xizmat haqi qancha bo'ladi? Endi xizmat haqi ancha bo'ladi, lekin hurmatingiz bor. Rahmat, rahmat, rahmat. Siz bemalol haydab ketavering. Bitta iltimos man bor. Xo'sh. Mana shu jiyancha 2 oy darsga bormaydi. Ha, endi sizni embilarga qarashasizmi deyman. Tushunarli. Sog' bo'lasiz. Salom, sog' bo'ling, domlajon. Sog' bo'ling, domlajon. O'ling.